Mana buna kangi iki tomonlama. Ortadan çıkıp o'ngga ham chapga ham yursa bo'ladiganlarni ham qilib berishadi. Hammaga salom, sizlar bilan do'stlar YouTube'da keldik hammamiz kanal. Qadrli do'stlar, bugun bizda ajoyib ustalar mana bunaqa jimjivalar sinalarini reklamasi. Ustalar bilan zakazga esa berishadi. 400 ming so'mdan 600 ming so'mgacha, ya'ni poldan tepalikgacha. Aytaylik, tepa shift 3 metr bo'lsa, o'sha 3 metrga metrga hisoblab olishadi. Hozir bizga eng yaqin joylarga borib ko'rsatib beryapmiz, lekin video davomida sizlar ko'rishlaringiz mumkin. Ustaka o'zi qo'llarida qilgan ishda hammasini video rasmlaridan ko'rib boramiz. Videoga like bosing, kanalga mehmon bo'ling, obuna bo'ling. Mana qadrli do'stlar, zinalarda har xilidan bor, lekin hozir bizga eng yaqiniga keldik. Mana ikinci qavatga chiqish uchun temir yoki yog'och zinadan ko'ra betondan o'zlari qo'yib chiqarishyapti ekan. Buni metrga hisoblaymizmi hozir? Metrga xonani bo'yiga. Xonani bo'yiga, balandligiga, plitadan plitagacha. Bu zinaning sonichi. Zinaning soni farqi yo'q. Xullas, misolchi poldan ikinci qavatgacha 3 metr bo'lsa, o'shani hisoblaysizlar. Qanchadan qilib berasiz endi? Uni 400 mingdan 600 minggacha. 400 mingdan 600 minggacha dizayniga qarab. Ha, chiqish figurasiga qarab. Figurasiga qarab. Bir-biridan ajoyib yaxshi ishlar qilishgan ekan, faqat bizga uzoqlik qilganligi uchun hozir o'zimizda yaqinroqda oddiyrog'ini olib ko'rsatib beryapmiz sizlarga, qadrli do'stlar. Kimga kerak bo'lsa, ekrandagi nomerlarga qo'ng'iroq qilib zakaz qilaverasizlar. 400 mingdan 600 ming so'mgacha dedingiz-a? Boradigan joylaringiz qayqaygacha, misol uchun vodiy bo'ylab yuraverasizmi? To'raqo'rg'ondan bu yoqqa o'tilmaydi. Uzoq To'raqo'rg'on bizga o'tib tomon. Mingbuloq territoriyasida bo'lsa yaxshi o'zimiz. Ha. Namanganning ichidan chiqsa-chi? Namangan shahar, Namangan. Namangan shahardan chiqadigan bo'lsa, bu yerda bizning kadrlar bor, u yerda o'zlari bor. Ha, xullas hal qilsa bo'ladi. Namangandan ko'rishayotgan bo'lsa, qo'ng'iroq qilishaversin. Xo'p, buni sifati, hamma narsasiga javob berasizlar. Tagi shunday havoda turib nimaga devorga ichiga kirib ketganmi bu? Ichkarida armaturasi bor. Dvoyniy tashalgan ichkida mana betonni oralig'ida, mana shu 14 sm oralig'ida 12 lik armatura bor. Mana shu zinani bitishiga 180-190 metr armatura ketgan 12 lik. Bo'lsa, devor 12 lik 180 metr ketgan. 180-190 metr armatura ketgan. Qo'pol hisoblasa 200 metr desak ham. Aha. Usta haqqini o'zi 400 mingdan 600 minggacha hamma narsasini olib beradi sizga. Bino egasi taxta hamma yoqni olib beradi, usta haqqini bizga mehmonlar. Xo'p, endi qarang. Bu qirg'oq agamda qirishotkalar qo'yishcha temir rishotka. Temir rishotkalar qo'yish bizga bog'lanishsa, biz o'zimiz odamlar bor, ular kelib turib, ular bilan gaplashib qo'yishadi. Aytmoqchiman, bitta siz bilan bitadi zina. Bitta men bilan bitadi. Yaxshi. Ekrandagi raqamga qo'ng'iroq qilasizlar, hozir yana video davomida o'zlari qilishgan ishlarni ham rasmlarini qo'yib o'tamiz. O'zimizga yaqinroq yana bir joyda bor ekan, o'shani ham sizlarga olib ko'rsatib beramiz. Va qadrli do'stlar, ikkinchisi bu. Bu yana tepasida ham bor, 3 qavatmi bu o'zi? 2 etaj. 2 etaj. Mana. Buni qanchadan tushdi mana shu? Bu 400 ming so'mda mana shu bitishi. 400 ming, mana. 2019 yilda qilingan. Mana. Pastdan chiqish, ikkinchisiga chiqib ketish. Uyog'i tom. Endi sizlarga bitta narsa aytib o'tamiz. Aholiga, ya'ni xonadonlarga ham qilsa bo'ladi. Xonadonlarga masalan 70-80 bo'yli stupenkalarga yo'llarni avarni turib ishlangan holatlari bor. Ular rasmlarini tashlab beraman. Video davomida ko'rib olasizlar bu narsani. O'zlarining yoqqan nimalarni, stillarni tanlasalar, 3-ta 4-ta chizma chizib beriladi. O'shanda bittasini tanlaysizlar, unga ketadigan rasxodlar hisoblanadi. Unga qarab biz narx aytib boshlaymiz. Yaxshi. Uylarga ham bo'laveradi. Navanga narxli, ayniqsa ming buloqdan bo'lsa bajondir qilib berishadi ustalar hammasi shunda. Brigada bor-a, yetarli. Brigada bor, yetarli. Mana, mana shu fasondagi bundan ham boshqacha aytib o'tganimizdek, videoni davomida rasmlarni ko'rib, o'zingiz yoqtirgan stillarni tanlashingiz mumkin.
Thank you.